Алиса, ты меня слышишь? Алиса, я говорю же тебе, она с немцем. Алиса, ты здесь? Понимаю. Хотите подробнее об этом поговорить? Алиса, моя жена, kettada, onasinikiga. Похоже, вы хотите что-то сказать про жену. Расскажите, что именно. Ты думаешь, вообще-то мозги есть? Она тупая, да? Нормально тупая, да? Похоже, вы сильно раздражены. Да, похоже. Может, расскажете, что произошло? Nima deydi? Garang, sen gapiryapman. Ana tupaya, da? Da или нет? Mani tashlab ketdi ya. Menday odam tashlab ketdi ya. Hali qarab tursin. Hali xor bo'ladi. Menga zor bo'ladi. Meni tashlab ketdi ya. Meni tashlab ketdi. Qarab tursin. Hali ratchet qilaman. Mana buni tashlab ketaman. Alisa, o'chir musiqangni. Onangning bunga ham ruscha gapirish kerak. Alisa, отключи музыку. Ey, o'chir yog'ini. Bo'lgani, buzildi tamom. Shunda qaynam uyga borganda, xotinni shart olaman-da, shart ortga qaytaman. Nimadir desa, borku, chakagiga tas solaman, ovoz o'chadi. Hatto bu turishda men o'lib ketaman bu yoqda. Ha, tinchlikmi? Nimaga kelding? Ketuvdilar-ku, chirillab yig'lab, yelkami chuqur ko'rsin deb bo'yni, ha? Uzr dadasi. Ha endi bir kalla qo'ydik-da, shunaqa bo'lib qoldi. Ha bu kelib qopdilar-ku o'zlari, ha? O'z oyoqlari bilan. Ha endi o'zi kelar yor, o'zi ketar yor deganlaridek biz ham bir sinab ko'rdik-da. Bo'lmas ekan. Ha. Qayinnajonim jo'natib yubordilarmi? Yo'q, jo'natmadilar. Haydab yubordilar. Yana qo'shimchasiga tur yo'qol, qoringni ko'rmay deb ham aytdilar. O, ikkinchi marta menga xarakterini ko'rsatma, tushundingmi? Ana onangga bor xarakterini ko'rsatsa. Eplomay qolasan. Mendan qochib qoladi. Onamnikiga borsam, eringnikida xarakterini ko'rsatasan dedilar. Erimnikiga kelsam, onangnikida ko'rsatasan dedilar. Ha, men nima qilay? Bitta plashatka qilib beringlar, men ham xarakterimni ko'rsatay. Xotinim keldi ya. Xotinim keldi ya. Xotinim keldi. Choyga qara.